Ota makonim, onajon o'likam, O'zbekiston, jonim to'shay soyangga, sendayin mehribon yo'q, seningday ko'rkam. Rimni alishmasman bitta bedapoyangga. Vatan bu shunchaki yer emas, u yuragim urib turgan makon. Uning osmoni ostida orzu qilaman, tuprog'ida qadam bosaman va har nafasimda O'zbekistonimni his qilaman. Men uni madh etaman, tarixim, bugunim va ertangi kunim sifatida. Biz yangi avlodmiz, yangi orzular, yangi g'oyalar, lekin qadriyatlarni asragan holda vatanga sadoqat bilan yashaymiz. Biz har kun yaxshilik sari intilamiz, milliy g'ururni yuragimizda olib yuramiz va dunyoga faxr bilan aytamiz: men o'zbekistonlikman.